bir qadam ortga, ikki qadam oldinga deganda odatda har bir ishni analiz asosida amalga oshirish tushuniladi. Nimaga deganda barcha ishlarimizning natijasi bor. Natijamiz qanchalik bizani maqsadlarimizga yaqinlashtiryaptimi yoki maqsadimizdan orqaga ketyapmizmi, shuni bilish uchun analiz qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni shu yugurib ketmaslik uchun qilingan ishlarni tahlil qilib va tahlillar natijasiga asosan, ya'ni bir qadam orqaga deganda tahlil nazarda tutiladi. Shoshmasdan, yugurmasdan tahlil qilib olib, keyin yana o'sha tahlillar natijasi asosida keyingi qadamlarni qo'ysak, har doim oldinga qarab yurishimizga bizga eng katta shu turtki bo'ladi. Odatda shu bir qadam, ikki qadam oldinga, bir qadam orqada deyilganda mana shu shoshib yugurib ketmasdan har bir qadamingizni o'lchab, har bir qadamingizni to'g'ri bosish nazarda tutiladi, menimcha.